بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله عز وجل hammalarimizni مبارك رمضان oyida sog' omon ko'rishtirib turganligi uchun Allohga shukronalar aytamiz. Mana azizlar, Allohning rahmat dahasini ham o'tkazib, mag'firat dahasidamiz. Alloh nasib qilsa, tez kunda itqon minan nironga ham, ya'ni 3-chi dozadan ozod qiladigan 10 kunligiga ham kelib qolamiz. Shunday ekan, Ramazonni g'animat biling azizlar. Allohning rahmatidan, mag'firatidan noumid bo'lmasdan, balki Allohning rahmati va mag'firatiga dohil bo'lib olishlikka harakat qilmoqligimiz kerak. Siz azizlar bilan Alloh azza va jallaning ism sifatlari bilan tanishishlik suhbatlarimizni siz Allohni sevasizmi degan bukun ostida davom etayotgan edik. Bugun siz azizlar bilan Allohni Quddus degan ism sifati bilan tanishib o'tamiz. Quddus, Alloh azza va jallaning bu ismi ham go'zaldir azizlar. Quddus nomi har qanday ayiblardan xoli, noloyiq sifatlardan munazzah, pokdir degan ma'noni beradi. Mutlaq muqaddaslik va mutlaq poklik Allohning o'zigagina xosdir. Ana Quddusning ma'nosi. Va muqaddaslik, mutlaq muqaddaslik bu Alloh azza va jallaning o'ziga xos. Ushbu ism Qur'oni Karimning 2 o'rnida, Hashr surasining 23 oyatida, Juma surasining 1 oyatida keladi. Hadisda esa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Allohni Quddus sifati ila zikr qilganligini Oyisha onamiz aytib o'tadilar. Jumladan Oyisha onamiz shunday dedilar: "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sajda qilgan holatida Subbuhun Quddusur Robbul malaikati var ruh deb aytganini eshitdim" dedilar. Ya'ni bu degani Allohni u Alloh pokdir, Quddusdir, ya'ni har qanday aybu nuqsonlardan pokdir va farishtalarni va ruhning ya'ni Jabroil alayhisalomning Robbisidir degan ma'noni berarkan. Hozir siz azizlar tarovihda ishtirok etayotganingizda tasbih o'qiyotgan qorakalarimiz mana shuni ko'p aytayaptilar. Subbuhun Quddus Robbul malaikati va ruh. Subbuh ham o'zi asli mana shunday ma'noda pok, aybu nuqsonlardan pok. Quddus esa har qanday ayiblardan va noloyiq sifatlardan munazzah ma'nosida, pok ma'nosida ekan. Va u maloikayu Jabroilning Robbisidir. Demak, Al-Quddus sifati avvalo mutlaq pok degan ma'noni anglatar ekan. Shuning uchun ba'zi o'rinlarda ba'zi narsalarga ham mana shu Quddus, ya'ni muqaddas nomi ishlatiladi. Masalan, jannat ham muqaddas joy deb ataliladi. Jannat ham muqaddas, chunki jannat bu dunyoga xos bo'lgan ayiblardan xoli, pok. U yerda takabburlik yo'q, u yerda ko'zi ojizlik yo'q, qarilik yo'q, ota-onaga oq bo'lish yo'q, yomon xotin yo'q, yetishmovchilik yo'q, kasallik yo'q. Bu dunyodagi nimaiki bizlarga og'irlik keladigan bo'lsa, jannat mana shundan muqaddas, ya'ni shu narsalardan pok. Ba'zan ushbu muqaddas atamasini onaga ham ishlatamiz azizlar. Ona muqaddas, haqiqatda hammamiz uchun ona har qanday kamchilikdan pok. U ona chunki. Lekin mutlaq muqaddaslik, yana qaytarib aytamiz, Alloh azza va jallaning o'zigagina mosdir. Biz Allohni muqaddas bilib, ulug'laymiz deganda yana bir narsani bilishimiz kerakki, nafslarimizni ham poklab, u zot tomon yuzlanishga tayyorgarlik ko'ramiz degan ma'noni iroda qilamiz. Inson o'z nafsini poklab, maqomini Alloh tomon yuksaltirishligi dunyodagi eng muhim ishlardan hisoblanadi. Masalan, bir kishi qandaydir marosim yoki yig'inga chaqirildi. U o'zini eng pokiza, chiroyli kiyimlarni kiyib, xushbo'yliklar surtib, tashqi ko'rinishini, xatti-harakatini tartibga soladi. Xuddi shuningdek, inson ham jannatda Allohning huzuriga borish, u zotni jamolini ko'rishga loyiq bo'lish uchun o'zini mana shunday poklab, tayyorgarlik ko'rish hayotdagi eng muhim ishlardan. Bizni kimdir marosimga chaqirgan bo'lsa, bu ko'rinib turgan narsalik uchun unga tayyorlanamiz. Bizni chaqirdi deb. Lekin azizlar, bizni Alloh jannatga chaqirganini ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Alloh bizlarni jannatga chaqirdi. Shunday ekan, jannatga ham xuddi marosimga, yig'inga, to'yga tayyorgarlik ko'rgani kabi poklanib tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Hech kim majlisga, o'tirishga, to'yga nopok holatda bormaydi. Odamlar orasiga nopok kirmaslikka harakat qiladi, chunki o'zini odamlar orasida noqulay holatga tushishdan saqlaydi. Xuddi shuningdek, jannatga ham poklanib borishligimiz kerak. Alloh Quddusdir. Ha, sizlar,
ya'ni Alloh pokdir. Binobar faqat va faqat pok va toza narsani qabul qiladi. Inson uyiga mehmon taklif qilsa, hamma yog'ni supurib, sidirib, hovli joyini tartibga keltiradi. Chunki keladigan mehmonga o'zini ham uy joyini ham chiroyli ko'rsatishga harakat qiladi. Ammo bu insonning ko'ziga ko'rinadigan zohiriy go'zalliklar. Biz uni ko'ziga ko'rinib turganligi uchun to'g'rilaymiz. Lekin Alloh haqqi azza va jallaga poklanish deganda biz botiniy go'zallikni e'tiborga olishimiz kerak. Botiniy go'zallik esa insonning qalbida bo'ladi. Uni faqat Robbimizgina ko'ra oladi. Shuning uchun hadisi Quddusiyda Alloh haqqi azza va jalla marhamat qilib shunday deydi ekan. Bandam bandalari nazar tushadigan joyini yillab toza tutadi. Ammo mening nazarim tushadigan joyni, ya'ni qalbini bir soat ham tozalab qo'ymaydi deyilgan. Qarang, odamlarning ko'zi tushadigan joyini yillab tozalaymiz ekan. Chunki haligi odam nopok joyni ko'rib qolsa uyalib qolamiz deymizda. Yuzga mehmon kelsa axlatlarga ko'zi tushsa, nopoklikka ko'zi tushsa xijolat bo'lamiz deymiz ekan. Shuning uchun Alloh aytibdiki, bandam odamlar ko'z tushadigan joyini yillab tozalaydi, lekin meni ko'zim tushadigan joyini bir soat ham tozalamaydi dedi. Bu qalb ekan azizlar. Qalbimizni tozalamoq kerak. Qalb tozalanadi kibrdan, shirkdan, kufrdan. Alloh taolo Qur'oni Karimda Jabroil alayhisalomni ham Ruhul Qudus deb nomlagan. Chunki bu farishta ilohiy vahiyni oyati karimalarni payg'ambarlarga alayhissalomlarga yetkazishda har qanday aybu kamchiliklar va nuqsonlardan xoli bo'lgan, uni tez o'zgartirish o'rnini almashtirish, qo'shimcha qilish, o'chirib yuborishlikdan pokdir. Ya'ni Jabroil alayhissalom Alloh nimani aytgan bo'lsa, mana shuni kamchiliksiz payg'ambarlarga yetkazganligi uchun ham Ruhul Qudus, ya'ni mana shunday kamchiliklardan pok deb nomlanar ekan. Biz Allohning ism sifatlarini o'rganar ekanmiz, undan o'zimizga ham tarbiya olishimiz kerak deb ko'p eslatyapmiz. Al-Quddus. Al-Quddus sifatining ma'nosi pok degan ma'noni anglatar ekan, buning yana bir hikmati shuki, Alloh taolo gunoh va ayblardan pok bo'lsakkina amallarimizni qabul qiladi ekan-da azizlar. Allohim, seni aybu nuqsonlardan poklab yod etamiz. Senga bog'lanish uchun nafslarimizni gunohlardan poklaymiz. Ha azizlar, Allohni yod qilishimiz uchun hamma nuqsonlardan pok bo'lishimiz kerak. Alloh haqqi azza va jallaga bog'lanishligimiz uchun nafslarimizni ham poklamoqligimiz kerak. Al-Quddus sifatidagi poklash va ulug'lash degan ma'nolarga yanada chuqurroq qarasak, buning aslida tavhid ekanini anglaymiz. Ya'ni banda o'rganish kerak bo'lgan narsalarning eng afzali tavhid. Tavhid deganda ibodatda Alloh taoloning yolg'iz o'zini iroda qilish tushuniladi. Ha azizlar, vahdoniyat, yolg'iz Allohga sig'inish. Allohdan o'zga hech kimni Allohga sherik qilmaslik. Mana bu azizlar Al-Quddus ism sifatlarini o'rganishimizdagi muhim masalalardan yana biridir. Azizlar, biz ojiz bandalar Alloh taoloning go'zal ismlarini bilishga nihoyatda muhtojmiz. Chunki bu ilm dinning asoslaridan biridir. Hatto islom aqidasining nozik, daqiq ammo muhim va ajralmas qismidir desek mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Al-Quddus ha, hamma nuqsonlardan pok. Al-Quddus ismi Allohning zotiga dalolat qiladi. Shuning uchun u ismi zotdir. Quddusiy sifatga dalolat qilgani uchun esa ismi sifatdir. Allohning fe'liga vasib bo'lgani uchun ismi fe'l hamdir. Demak, Al-Quddus ismi zot ham, ismi sifat ham, ismi fe'l hamdir. Bundan hamma tomondan tarbiya olishimiz kerak. Alloh taolo o'z zotida muqaddasdir va barcha aybu nuqsondan xolidir. Chunki u barcha kamolat sifatlari bilan vasf qilingandir. Allohning o'zi muqaddasdir. O'zi xohlagan bandalarini ham muqaddas qiladi. Ha, bandalarini ham Alloh muqaddas qila oladi. Bu hadisda keladiki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilar, Alloh bir ummatni muqaddas qilmaydi, agar zaifni haqqini olib bermasa deyilgan. Imom Hokim rivoyat qilinadi. Bu hadisda ikkita ishora bor. Birinchisi, Allohning qonuniga muvofiq agar zaifga yordam bersak, zaifni qo'llagan bo'lamiz, uni halokatdan saqlab qolgan bo'lamiz. Natijada bunday adolatni joriy qilgan ummat doimo omon bo'ladi. Ikkinchi ishora tavhidga oid.
zaifga yordam berib, ochlarga ovqat, kiyimsizga libos ulashsak va mazlumga yordam bersak, Alloh bizni ana shu amalimizni jinsida mukofotlaydi. Demak, mana shu zaiflarga yordam berilganda insonlarni Alloh muqaddas holatga chiqarib qo'yadi, ya'ni ayiblardan pok qilib qo'yadi. O'z-o'zidan muqaddas bo'la olmaydi hech kim sizlar. Insonlarda ham muqaddaslik bor. Avvalda aytib o'tganimdek, onani muqaddas deganimiz kabi, insonlar ham kamchiliklardan xoli bo'lishi mumkin. Qanday deysizmi? Salmoni Farsi shuning uchun aytgan ekanlarki, yer hech kimni muqaddas qilmaydi. Insonni qilgan amal muqaddas qiladi. Banda to'g'ri yo'lda yursa, toza va pokiza bo'lsa, uning ichki dunyosi tashqi dunyosi kabi bo'lsa muqaddas bo'ladi. Alloh muqaddas qilgan sog'lom qalb deganda, ya'ni muqaddas inson deganda, Alloh rozi bo'lmaydigan shahvoniy narsani istamaydigan qalb egasi tushuniladi. Bunday qalb egasi bid'atni aralashtirmagan sunnatni mahkam ushlaydi, Allohning vahiysiga zid bo'lgan xabarni hech qachon tasdiqlamaydi. Sog'lom qalbli kishi Allohning shariati bilan hukm yuritadi va uning o'zigagina ibodat qiladi. Ha azizlar, qalbimizni pok tutar ekanmiz, taqvoyimiz ziyoda bo'lib boradi. Kim taqvo asosida hayot kechirsa, uning hayoti azizlar mazmunli kechadi. Buyuk hayot bo'ladi. Solih amallar yuziga ziyo bo'lib chiqadi. Qalbiga nur bo'ladi. Rizqiga barakot bo'ladi. Badaniga quvvat, el yurtning muhabbatiga sazovor qiladi. Yomonlik esa, ya'ni taqvosizlik bo'lsa, qalbda yomonlik bo'lsa, uni yuziga xiralik olib keladi. Qalbi va qabriga zulmat bo'ladi. Badaniga toliqish olib keladi, rizqiga torlik beradi, xalqning nafratiga uchratadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kishi gohida gunohlari sababli rizqidan mahrum bo'lib qoladi deganlar. Rizqimizni uliq qilishlikni xohlasak, gunohlardan yuz o'girmoqligimiz kerak. Al-Quddus ismini mohiyatini anglab yetgan odam yo'qotgan narsasiga g'am qilmaydi. Allohni topganidan keyin endi unga boshqa narsalarga e'tibor bermaydi. Al-Quddus ismini bilgan odam kuch-quvvatli, boy odamga o'zini xor qilib qo'ymaydi. Chunki mu'min kishining sharafi tundagi o'qigan namozi va odamlardan behojatligi bilan bo'ladi azizlar. Agar kim Al-Quddus ismini bilib, mana shunday Alloh taologa iymon keltirgan bo'lsa, u biror bir kishini oldi o'zini sharafini yerga urib qo'ymaydi. Har bir mu'min musulmon nafsini poklab, barcha harom narsalardan o'zini muqaddas tutmoq lozim. Zero harom narsalardan chetlanish bilan Allohga taqvo qil, tavba qiluvchilardan bo'lasan, shubhali narsalarga sho'ng'ishdan parhez qil, pok domon kishilardan bo'lasan. Hayot uchun zarurat miqdoridan oshig'ini qo'lga kiritma, og'ir hisob kitobdan najot topasan deyiladi. Ha azizlar, katta bozorga kirsangiz, odamlarning ehtiyoji naqadar ko'pligini ko'rasiz. Bozorga kirib ko'rganmisiz? Shuncha narsalar bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim eson omonlikda, jismi ofiyatda tong ottirsa va huzurida bir kunlik rizqi bo'lsa, unga butun dunyo bo'ysuntirib qo'yilgandekdir dedilar. Eng asosiysi mana shu azizlar. Al-Quddus ismi oldidagi majburiyatimiz nafsimizni turli razolatlardan xoli qilib, poklab, musaffo holga keltirishdir. Alloh taolo barchamizga Al-Quddus sifatiga munosib, pok va salim qalb nasib etsin.